Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Yangi video darsimizga xush kelibsiz. Bugungi darsda mavzudan ko'rib turganingizdek relative clauses, ya'ni bu nima degani? Bu ikkita gap bo'ladi. O'sha birinchi gapimizni ma'lum bir bo'laklarini u bo'lishi mumkin otdi, ya'ni egasini gapimizni, birinchi gapimizni, keyin o'sha sentence, ya'ni gapni o'zini, gapning biror bir bo'lagini, qismini keyingi gapda mana bu bog'lovchilar bilan ifodalab, ya'ni bir so'z bilan aytganda uni mazmuniy bo'yoqdorligini ifodalab berargan klauzlarni o'tamiz endi. Xo'sh, shunday bo'lsa boshladik. Unit 90 seconds. Relative clauses 1. Clauses with, who, that, which. A. Study this example situation. Last week we had a party and a lot of people came. Everybody enjoyed it. O'tgan hafta biz bazimga ega bo'ldik, ya'ni bazim uyushtirdik. Juda ko'p odamlar tashrif buyurdi, keldi, hamma undan rohat olgan edi. Everybody who came to the party enjoyed it. Mana bunda mana shu narsa ajratib ko'rsatgan relative clause bo'ladi. Ya'ni ikkita gapni bitta qilib mazmunan ifodalab kelyapti. A clause is a part of sentence. Relative clause tells us which person or thing or what kind of person or thing the speaker means. Mana clause bir gap, bitta gapimizni bir qismi hisoblanadi. Relative clause bizga qaysi bir shaxs yoki nimadir, ya'ni biror bir narsani gapiruvchi nazarda tutayotganligini ifodalaydi. The woman who lives next door to me. Who lives next door to me tell us which woman. Mana ayol qaysiki menga qarama-qarshi, men mana men yonginamda yashaydigan degani. Mana kim yashaydi desa, mana menga qarama-qarshilikda yashaydigan ayol menga o'sha ayolni kimligini aytadi. Qaysi ayolligi? People who complain all the time. Odamlar qaysiki butun vaqt davomida shikoyat qiladigan desak, who complain all the time. Kim shikoyat qiladi har vaqtda? Har doim desa, tell us what kind of people. Bizga u aytadiki, qaysi turdagi, ya'ni qaysi toifadagi odamlar degan ifodalab beradi. We use who in a relative clause for people not seen. Mana who'dan biz foydalanamiz relative clause'da, odamlar uchun, narsalar uchun emas. Ya'ni who narsalar uchun emas, odamlar uchun, narsalar uchun. Mana bu z keladi odatda. Which mana bu narsalar uchun. Yo, umuman olganda mana who people odamlarga, which narsalarga, z universal. Ikkalasiga ham ketaveradi. Agar testda bu ko'p aylanadi, ya'ni ega turgan bo'lsa, odam turgan bo'lsa, who bo'lmasa z tanlaysiz. Agar narsa turgan bo'lsa, which qo'yishligimiz kerak, which yo'q variantlarda z tanlab ketasiz. Z universal hisoblanadi. Bittara kelishi ehtimolsiz, ya'ni imkoni yo'q. Z bilan hammasi bitta variantda kelmaydi bular odatda. The woman who lives next door to me is a doctor. Mana ayol qaysiki meni yonginamda yashaydigan doktordir. Mana the woman, mana bundan oldingi otimiz, mana woman egamiz. Ya'ni mana ega shaxs bo'lganligi uchun, mana people bo'lganligi uchun who qo'yildi. Agar bu narsa bo'lganda which qo'yilardi. I don't like people who complain all the time. Men odamlarni yomon ko'raman, qaysiki butun vaqt davomida shikoyat qilib yuradigan. Bu ikkita gap. Bular o'zi ikkita gapda. Mana qanday bo'lgan desak, gapimiz mana. Mana I don't like people nuqta bo'lgan. Men odamlarni yomon ko'raman. Keyin people complain all the time. Endi qisqartirib o'shani ixcham qilib bergan varianti bu. Narsalarga endi pastdan o'qiymiz. Odamlarga demak bilib oldik, who bo'ladi. We also use that for people but not which.
Mana biz shuningdek odamlarga Z ni ham ishlatishimiz mumkin. Which must deyapti. The woman that lives next door to me as a is a doctor, not the woman which. O'sh buni bildik. Sometimes you must use who not that for people. Ba'zida Z emas, who ni ishlatishingiz zarur bo'ladi. Buning uchun 95-unitga qarang deb ta'lif ko'ramiz. Endigi darsimizda B when we are talking about things we use that or which not who in a relative clause. Qachonki biz narsalar haqida suhbatlashganimizda biz z-dan yoki which-dan who-dan emas o'shalardan foydalanamiz relative clause-da. I don't like stories that have unhappy endings. Men story hikoyalarni yomon ko'raman. Qaysiki bahs oxiri fatal bahsiz yakun topadigan, ya'ni tragediya bilan tugaydigan deb aytibdi endi. Mana bu endi bularni qanday tarjima qilamiz desak, qaysiki deb ketaverasiz-da. Birinchi gapni tarjima qilib olasiz, keyin qaysiki unaqa. Agar yo'q, so'zma-so'zmas umumiy tarjima qilaman desangiz, men egan tarjima qilib olasiz, keyin gapni oxiridan. Oxiri bahsiz tugaydigan hikoyalarni yomon ko'raman deb umumiy tarjima qilib ketaverasiz. Mana stories which have mana bu ikkinchi gapimiz qismi. Mana company ga Grace works for a company that makes furniture. Mana Grace kompaniya, ya'ni bitta kompaniya uchun ishlaydi. Qaysi kompaniya desak, mebel ishlab chiqaradigan. A company which makes furniture. Bu ham shu narsa bo'lganligi uchun that which bo'lmagan uchun zet qo'ygan yoki mana ikkalasi ketaverdi. In this example that more usual than which bu gaplarda z ko'proq which'ga qaraganda odatiyroqdir ba'zida esa ammo ba'zan esa siz which'da ishlatishingiz kerak 95'ga qarang. See in relative clauses we use who z which not he she they it clause gaplarda xo'sh biz mana who z which'dan foydalanamiz he she it they'dan emas. Mana I met a Canadian woman at the party. Men bitta kanadiyalik ayolni ba'zini uchratib qoldim. She is an English teacher. Mana ikkinchi gapimiz, u ingliz o'qituvchisi. Endi qarang, endi birinchi gap bitta ko'rsatgan edi. I met a Canadian woman who is an English teacher. Ko'rasizmi, ixchamlikda mana yerda partiya tushib qolgan kanadiy. Keyin who kelgan she'ni o'rniga shunday qilib ikkita gapni bitta qilib yasagan. Yana bitta ko'ramiz. I can't find the keys. They were on the table. Men kalitlarni topa olmadim. Ular stol ustida turgandi. Endi qarang. Clause'da qanday bo'ladi? Where are the keys that were on the table? Not the keys they were. Mana kalitlarni qayerdaligi, ya'ni stolda turgan kalitlarni qayerda ekan ma'nosida. D what equal things that qarang. What degani narsalar. Mana shu narsaga teng deyapti. Qarang, compare what and that. What happened was my fault. Nima sodir bo'lgan bo'lsa, bu meni aybim edi. The thing that happened. Narsa sodir bo'ldi. Ya'ni what nima tarjima qilinaveradi, nima deb? But everything that happened was my fault. Hamma narsa qaysiki sodir bo'lgan men aybimdir. Not everything what happened. Deya olmaysiz, z kerak. Ya'ni bu gaplarda everything mana everything kelgan uchun z qo'yildi, what emas. Gapni boshida odatda what bilan boshlanadi. Bu ham tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Ikkinchisi, o'sh endi bunda mana bu bog'lovchi clauselarsiz foydalanish qanday bo'ladi, ko'rib chiqamiz. A. Look at this example sentence from unit 90 seconds. Mana 92-chi unitdan bu misollarni qarang debdi. The woman who lives next door to me is a doctor. Or the woman that lives. Ayol qaysiki menga ro'para yashaydigan doktordir. Ayol qaysiki yashaydigan z qo'yilishi mumkin dedik-a, yo universal dedik. The woman lives next door to me who teng bo'ladi ayolga is a subject. Bu ega hisoblanadi.
Where are the keys that were on the table? Or the keys which were? Mana. The keys were on the table. That the keys is a subject. Mana. Mana bu zetimiz ega, yani kalitli o'rniga mana. O'rnidaligi uchun mana where the keys that were on the table. Pastga o'zida kelyapti mana. Chizmalar bilan chiroyli tushuntirgan, bu qiyin bo'lmasa kerak. You must use who, that, which when it is subject of the relative clause. You cannot leave out who, that, which in these examples. Siz who ni, that ni, which ni foydalanishingiz kerak bo'ladi. Qachonki relative clause'imizni egasi bo'lganida. Mana shular demak relative clause egasi bo'lishi kerak. You cannot leave out. Siz bunday misollarda xo'sh, men bog'lovchilar tashlab keta olmayman deyapti. Mana o'zi aytib qo'ygan-ku. B sometimes who, that, which is the object of the verb, for example. Ba'zida endi bularimiz ega emas, to'ldiruvchi bo'lib kelar ekan, qarang. The woman who I wanted to see was away on holiday. Ayol qaysiki men uni ko'rishni xohlaydigan ta'tilda ekan. I wanted to see was a woman. Mana men bir ayolni ko'rishni istagandim. Who is a woman is an object, I is a subject. Bu yerda I ega, mana I wanted kelsami. Xo'sh, who ya'ni woman esa to'ldiruvchi hisoblanadi. Woman who ga teng bo'lgani uchun mana. Mana woman who ikkalasi bir xil nima gap bo'lagi bo'lganligi uchun ega to'ldiruvchi bo'lganligi uchun mana shu who kelgan. Xo'sh, aytmoqchi, bu yerda aytilyapti, nafaqat ega balki to'ldiruvchi vazifasi ham keladi deyapti. Mana to'ldiruvchi savollarni bilasiz. Kimni, nimani, kim haqida, nima haqida, kim bilan, nima bilan shunaqa tarjima qilib ketinglar. Ketiladi. When, who, that, which is the object, you can leave it out. You can say. Qachonki who, that, which to'ldiruvchi bo'lgan paytda siz ularni tashlab ketishingiz mumkin. Qarang. The woman I wanted to see was away. The woman who I wanted to see. Yoki qarang. Ayol qaysiki men uni ko'rishni xohlaydigan ketgan ekan. Ya'ni umumiy xulosa bo'ladi mana shu gapimiz uchun. Agar who, that, which'lar gapimiz egasi bo'lsa, ularni tashlab ketmaganimiz ma'qul ekan. Agar gapimiz to'ldiruvchi hisoblansa, bular bemalol tashlab ketishingiz mumkin deyapti mana. Tashlab ketmasa ham xato bo'lmaydi lekin. Now that we say the case you lost, yodda tutingki biz aytamiz mana. Kalitlar siz yo'qotgan. Not the case you lost them. Lost shart, them shart emas deyapti. Ya'ni o'sha mana bu kalit qaysi siz yo'qotganini ifodalab turibdi va clause va zem shart emas. Buni orqasidan to'ldiruvchi shart emas deyilmoqchi. Zem o'z to'ldiruvchi vazifasida kelib. The dress Liza bought. Liza bought. Ko'ylak Liza sotib olgan. Mana. Ko'ylak Liza sotib olgan uni to'ldiruvchi shart emas ekan demak. C. Now the position of preposition to, in, for, in relative clause. Predloglarni o'rnini yodda tuting. Clause'li gaplarda. Tom is talking to a woman. Do you know her? Ikkita gap. Tom bir ayol bilan suhbatlashtiribdi. Siz uni bilasizmi? Ma'nosida. Endi qarang. Clause gapga o'giramiz. Mana bu preposition gapda qayerda kelyapti endi? E'tibor qaratasiz. You know the woman Tom is talking to, or the woman who yoki that Tom is talking to. Xullas mana ko'rib turganingizdek gapni oxirida keladi relative clause'da predloglar. Do you know birinchi keldi mana woman ayol, undan keyin mana uni qo'ysangiz qo'yasiz yoki zetni qo'ysangiz qo'yasiz, keyin is talking to oxirida fe'limiz bilan birga kelib. I slept in a bed, it wasn't comfortable. Men bir o'rindiqda uxlab qoldim. U juda qulay emas ekan. The bed I slept in wasn't comfortable. Mana yoki the bed that which I slept in. The bed I slept in. Ya'ni fe'l bilan birga keladi. Lekin asosan gapni oxirida keladi. Bu yerda o'rtada berib qo'yibdi, bu ham xato emas. Are these the books you were looking for? Are these books that which you were? Yoki mana. Mana gapni oxirida kelibdi asosan. Bu kitoblar sen o'sha qidirib yurgan kitoblaringmi ma'nosida mana. Yoki mana bu qo'yilgan, qo'yilmagan zet.
Harf yok. Not that we say. The book you were looking for. Ama bu da demez. The books you were looking for them. Yani arkasından dolduruç olmayasız. Klausi gaplardan keyin mi? Deyip. D. We say everything that they said was true. Not everything that they said. What said they said. Hamma narsa. Qaysi ki ular aytgan hamma narsa to'g'ri edi. Mana ular nimaki aytgan bo'lsa to'g'ri edi deya olmaysiz. Buni what ya'ni what bilan kelgan endi. What they said was true. Ular nima degan bo'lsa u to'g'ri edi. Things that they said. Ya'ni mana bu o'zi gapni what kelsa gapni boshda kelishi kerak deyapti. Agar close gapimizda everything bo'lib kelgan paytda o'rtaga what qo'ya olmaymiz deyapti. Ya'ni gapimizda ega birinchi bo'lib kelgan paytda whatni undan keyin qo'ya olmaymiz. Chunki what o'zi ega bo'lib kelyapti bu yerda. Xo'sh, uchinchisi bo'ladi whose. Uning ya'ni to'ldiruvchi relative clause ga o'xshab ketadi. Ning deb beradi bu. Whom bundan keyin ega bundan keyin ot keladi. Primary whose'dan keyin to'g'ridan-to'g'ri ot keladi. Whom ega kesim keladi. Where joylarni ifodalab keladi. A. A who studied this example situation. When we were driving home, we saw some people standing by the road. Their car had broken down, so we stopped to help them. Qachonki biz uyga haydab kelayotgan paytimizda, biz ba'zi odamlarni, qaysi yo'lda chetda turgan odamlarni ko'rdik. Mana rasmni ko'rgan. Ularning mashinasi buzilgandi. Natijada biz ularga yordam berish uchun to'xtadik. Mana yordam berish maqsadida maqsad nimas kelib. We helped maqsad mayli kelib. We helped some people whose car had broken down. Biz ba'zi odamlarga yordam berdik. Ularning mashinasi buzilgandi mana. His car, ularning mashinasi. Bu ham bevosita relative clause hisoblanadi. Uning mashinasi, ya'ni ningni beradi. Their car had broken down. Getting mana. Their de o'rnida synonym. We use whose mostly for people. Whose de asosan odamlar uchun ishlatamiz ekan. A widow is a woman whose husband is dead. Her husband is dead. Qarang. Beva bir ayol uni xo'jayini o'lgandir ma'nosida. Whose mana womanni ningda ning o'zbek tilidagi ningda ana womanga ningni qo'shib gapirgan nimasida endi. Mana herga sinonim. Her ayollarga nisbatan her uni uning degan ma'noni beradi-ku o'shanaqada. Xo'sh, compare who and whose. Taqqoslaymiz endi. I met a woman who knows you. Men seni biladigan bir kishini uchratdim. Men bir kishini uchratdim. Qaysiki seni biladigan. He knows you. I met a woman whose sister knows you. Men bir kishini uchratdim. Uning singlisi seni bilar ekan. Biladi. Mana undan keyin ot keladi. Bundan keyin kesim, ya'ni mana menga foydalanib kelganligi uchun bu kesim keladi. Undan keyin ot. Ningni foydalaydi. Bunchalik qiyin emas. Do not confuse whose and who is. The pronunciation is the same, but whose mana shu who is bo'lgani uchun who has. Talaffuz bir xil deyapti, ammo who is da ajrata bilish kerak, ya'ni who is bo'lishi mumkin yoki who has bo'lishi mumkin. Qarang. I have a friend who is learning Arabic. Mening bitta do'stim bor, u ingliz tili, u arab tilini o'rganyapti. Qaysiki u arab tilini o'rganayotgan ma'nosida bu relativ bo'lib hisoblanadi. I have a friend who has just started learning Arabic. Men bitta do'stga ega bo'ldim, u endigina arab tilini o'rganishni boshlagan edi. O'zi mana undan keyingi verb uch kelgan, mana perfekt ifodalab keluvchi undan keyin keladi verb uch yoki mana signal so'zlar oldidagi just kami. I have a friend whose sister is learning English. Mana ningni ifodalaydi. Do'stining singlisi arab tilini o'rganyapti. Ya'ni meni do'stim bor, ya'ni do'stimning singlisi arab tilini o'rganyapti ma'nosida. Whom is possible instead of who when it is object of the verb. See unit 93rd. Qarang. Whom xun o'rniga ishlatishimiz mumkin.
fiilimiz to'ldiruvchi bo'lganda 93-yilda ko'rdik buni. To'ldiruvchi vazifasida whom kelar ekan, whom o'rniga. George is a person whom I admire very much. I admire him. George bir kishiki, qaysiki men undan juda ko'p admire. Nima deysan? Havas qiladigan ma'nosida. Ega kesim kelar bundan keyin. Xuda esa o'zi bu undan oldingi person ifodalab kelgani uchun to'g'ri-to'g'ri fe'l kelardi. Bunda esa ega kesim. Ma'no esa bir xil. Admire himana to'ldiruvchi vazifasida keladi. Whom to'ldiruvchi vazifasida. You can also use a preposition plus whom. Ya'ni verblarni whom bilan ishlatishingiz mumkin. Ya'ni whomdan oldin. To whom, from whom, with whom kabi. It's important to have friends with whom you can relax. Do'stlarga ega bo'lish muhimdir. Qaysiki sen ular bilan dam ola oladigan. You can relax with them. To'ldiruvchi vazifasi o'rnida to'ldiruvchi vazifasida whom kerak. Whom is a formal word. We do not often use it in spoken English. We usually prefer to say. Whom rasmiy so'z hisoblanadi. Biz uni og'zaki ingliz tilida tez-tez ishlatavermaymiz. Biz odatda bunday deyishdan bilamiz. A person I admire a lot. Ya'ni yoki mana bu yerda ham ko'rishingiz mumkin. Bir kishi men ko'p undan havas qiladigan kishi ma'nosida. Friends you can relax with friends who that. Mana bular esa mana og'zakiga ham yozmagan ketaveradi. Whom esa asosan yozma nutqqa xos, ya'ni badiiy nutqqa xos. Where we use where in a relative clause to talk about a place. Mana aytganimdek, where'ni relative clause'larda joy haqida suhbatlashganimizda ishlatamiz. I recently went back to the town where I grew up. I grew up there. Gerçekten yani. Men yaqindagina borib keldim, qayerga yani shaharga borib keldim. Qaysi shaharga desa, men ulg'aygan, uni o'sgan. Mana where'dan oldin town joy to joy oldidagiga qaraymiz. Shaxs bo'lsa demak, who bo'ladi, narsa bo'lsa which bo'ladi, ikkalasi ham bo'lmasa universal z yordamga keladi. Agar joy bo'ladigan bo'lsa where kelgan mana. The restaurants where we had lunch was near the airport. Restaurants eski biz tushlik qilgan aeroportga yaqin edi. Tagida ham xuddi shunaqa misolda place joy bo'lgani uchun where qo'yilgan. The day, the time, the reason. We say the day we got married, the year I was born, the last time they met. Biz nima aytishimiz mumkin? Qaysiki biz turmush qurgan yil, qaysiki biz, ya'ni men tug'ilgan oxirgi vaqt men ular uchrashgan ma'nosida. I can't meet you on Friday. Men sen bilan juma kuni uchrasha olmayman. That is the day I'm going away. O'sha kun qaysiki men ketmoqchiman. The last time I saw her she looked great. Oxirgi marta men uni ko'rganimda u ajoyib ko'ringan edi. You can also use that. That ham ishlatishingiz mumkin. Last time that I saw her she looked great. Bu shunaqa ishlatib ketaveradi. Ketaverasiz, qiyin emas bu narsa. We say the reason I'm calling you, the reason she didn't get the job, etc. Biz shuningdek mana men sizga telefon qilayotganligimni sababi, boisi deyish o'shanaqa, the reason birinchi keladi. Man bular kabi. The reason she didn't get the job, ya'ni sabab u ishga ega bo'lmaganligi. So'zmasa umumiy tarjimasi u ishga ega bo'lmaganligining sababi deymiz. The reason I'm calling you is to ask your advice. Senga telefon qilayotganligimni sababi seni maslahatingni so'rash. You can also that ham ishlatishingiz mumkin o'rniga. The reason that I'm calling you. Yoki why ham qo'shishingiz mumkin. The reason why I'm calling you. Endi extra information. Bular endi bular relative clause'ga kirsa-da endi tuzilish jihatidan biroz farq qiladi. Ya'ni bular virgullar bilan ajratiladi. Turini ko'rib chiqamiz qani. Ya'ni extra information va virgullarni ajratiladi. A. There are two types of relative clauses in these examples. The relative clauses are underlined. Compare. Mana. Relative clauses'lar ikki turga bo'linar ekan, ya'ni ikkita turi bor ekan. Quyidagi misollarda relative clause'lar tagiga chizilgan.
Type 1. The woman who lives next door to me is a doctor. Ayol, menga qarama-qarshi yashaydigan doktordir. My brother Ben, who lives in Hong Kong, ya'ni Gongkong, is an architect. Meni akam Ben qaysi Gongkongda yashaydi? U arxitektdir. Grace works for a company that makes furniture. Grace bitta kompaniya uchun ishlaydi, qaysi mebel ishlab chiqaradigan. Anna Ann told me about her job, which she is enjoying a lot. Anna o'zining yangi ish haqida menga aytib bergan edi. Qaysi u undan, ya'ni ishidan juda ko'p rohatlanayotgan. Ko'ryapsiz, mana virgullarni ajratgan extra information. Ha, bunda o'zingizdan ko'rdik sizlar bilan. In this example, the relative clause tell you which person or thing or what kind of person or thing the speaker means. Mana misollarda relative clause'lar sizga qaysi kishi yoki qaysi biror narsa, qaysi turdagi kishi, ya'ni qaysi birdagi, qaysi turdagi narsani speaker nazarda tutayotganligini anglatish uchun relative clause ishlatganmiz. The woman who lives next door to me tell us which woman. Mana ayol qaysi menga yaqinimda turadigan ayol nimani aytibdi bizga? Qaysi ayolligini aytibdi-da? Buni sizlar bilan juda yaxshi o'zlashtirdik oldingi mavzularda, endi buni ko'rib chiqamiz. In these examples, the relative clauses do not tell you which person or things the speaker means. We already know which thing or person is meant. My brother Ben, Anna's new job, and the park hotel. Bu misollarda relative clauses'lar bizga aytmaydi qaysi shaxs yoki qaysi narsa speaker nazarda tutayotganligini, ya'ni speaker qaysi shaxsni yoki qaysi narsaligini ifodalar nazarda tutayotganligini mana bu extra information bizga aytmaydi, deyapti. We already know which thing or person is meant. Biz allaqachon bilamiz qaysi narsa yoki qaysi kishi nazarda tutilganligini. Mana qachon desak, mana qanday qilib desak, mana aytib qo'ygan. My brother Ben, o'sha aytib qo'ydi birinchi gapimizda. Meni akam Ben. Anna's new job, Anna'ning yangi ishi, Park Hotel mana. O'sha birinchi gapda aytarki, extra information-da o'zi mavzudagidek qo'shimcha ma'lumot berib ketadi, xolos. U qaysi shaxs, qaysi narsaligini aytmaydi bu extra information-da, chunki birinchi gapni o'zi ifodalab ketadi. Farqi o'shanda. We do not use commas with Anna. Virgullarni ishlatamiz, ishlatmaymiz deb inglizchalab aytgan, men sizga o'zbekchasini aytib qo'ydim, sal oldinroq. Ya'ni extra information-ni virgullarni ajratamiz. B. In both types of relative clause we use who for people and which for things but. Ikkala relative clause turlarida ham biz who'dan, ya'ni odamlar uchun who'dan foydalanamiz, narsalar uchun esa which'dan. But deb qarang. Type 1. You can use that. Do you know everyone who yoki that speaks French or Italian? Siz biror kimni bilasizmi? Fransuz yoki italyan tilida gaplashadigan. You cannot use that. Siz endi ishlatolmaysiz. John, who speaks French and Italian, works as a tour guide. Ya'ni git guide ma'nosida, not that speakers. Mana that qo'yolmaysiz. John, u fransuz hamda italyan tilida gaplashadi. Nima? Git agentligida ishlaydi. Mana extra information mana belgilab aytgan. John works as a tour bo'lganmiz. Ya'ni mana extra information-da Z universal hisoblanadi-ku. Bu yerda endi almashib kelavermaydi. O'zi bicha kelar narsa bo'lsa, which ega bo'lsa, shaxs bo'lsa who. A bunda almashib kelaveradi mana o'zi ifodalagan buni. O'chani aytib ketdi. You can leave out who, which, Z when it is the object. Siz mana who, which, Z-ni agar u to'ldiruvchi vazifasida kelganda tashlab ketishingiz mumkin. We stayed at the hotel. Z-ni yoki which-ni qo'ying. Oqlang qo'ymang, chunki bu yerda to'ldiruvchi vazifasida kelyapti. Your recommended. Biz mehmonxonada turgan, qaysiki sen tavsiya qilgan mehmonxonada turdik. Xo'sh, bunda esa you cannot leave out who, which. Extra information-da who-ni yoki which-ni tashlab keta olmaysiz. Obligatoriy qo'yilishi kerak. We do not often use whom in this type of clause. 94 aytib ketgan ekan. Biz yuzdan, humdan
Close'da ben bu turlarda işte siz işletebilmeyiniz. Ülkeniz home. Adamlar üçün ise siz home'dan bana extra information işletişiz mümkün. Kaçan ki tolduruşu ve esaslı ki gende home. This morning I met Chris. Ben bugün tongda Chris'le uçuradgen idim. Home I didn't, I haven't seen for ages. Kim ki ben onu asırlar devamında kurmadım ben aslında. Tolduruşu ve esaslı ki ile yaptı. Şunun için taşlar gitmemiz extra information'da. See, in both types of relative clause, you can use whose and where. İkkala relative clause turda ham, siz whose'de yoki where'de işletişiniz mümkün. We help some people whose car had broken down. Biz bazı adamlarını kurduk, onların maşinası buzulgan. What is the name of the place where you went on holiday? Sen tatilga borgan joyingni nomi nima edi? Lisa. Whose car had broken down? Was in a very bad mood. Lisa, onun maşını buzulgan, onun maşinası buzulgan idi. Juda yomon kayfiyatda idi. Yani Lisa, onun maşinası buzulgan, juda yomon kayfiyatda idi. Kate has just been to Sweden, where her daughter lives. Kate, endigina Sweden'ga bor, Sweden'da bo'ldi. Qayerdaki uning qizi yashaydi. Şu devamı indi, bu ikinci kısmı. A preposition plus whom which. O preloglarda whom ile kelişe. Bunu öptük, whom'da aldın geled dedik. Adamlar için whom, which nazarlar için. Mr. Lee, to whom I speak at the meeting, is interested in our proposal. Mr. Lee, yani ben uçuraşuvda gaplaşken, onunla uçuraşuvda gaplaşken Mr. Lee, bizde proposal. Men yig'ilishda gaplashgan Mr. Lee biz qiziqib qoldi, bizni munozara, ya'ni taklifimizga qiziqib qoldi. Proposal taklif ma'nosi. Fortunately, we had a good map without which we would have got lost. Baxtimizga biz ajoyib xaritaga ega bo'lgandik. Without which, ya'ni usiz biz yo'qolib qolardik, ya'ni adashib qolar edik ma'nosida. In spoken English we often keep the preposition after verb in relative clause. Relative clause-da va og'zaki ingliz tilida biz tez-tez predloglarni fe'llardan keyin tutib qolishimiz kerak, deyapti. Catherine told me she works for a company called Latoma, which I have never heard of before. Katrina menga aytdiki, u bitta kompaniya uchun ishlaydi. O'sha kompaniya nomi Latoma ekan. Qaysi kompaniya desak, biz uni oldin hech qachon eshitmagan ma'nosida. Which of mana fe'ldan keyin uni tutib olishimiz kerak og'zaki ingliz tilida. We do not use whom when preposition in this position. Biz whom'dan foydalanmaymiz. Qachonki predlogimiz bu o'rinda kelganda. Mr. Lee, who I spoke to at the meeting, is interested in our proposal. Not Mr. Lee, whom I spoke deyolmayiz buni. Who kerak bu yerga? Ya'ni predlog, endi predloglarda qoidani ko'rdik. Bu o'rindagi fe'l o'ziga taalluqli bo'lgan paytdagi predlogda, ya'ni speak to bilan kelganligi uchun oldida who kelmaydi. Ya'ni whom kelmaydi, whom bilan kelmaydi birga. Predloglar uchun 93 ga qarang, ko'rdik. Be all of, most of plus whom which. O'sh mana shular bilan kelishi, ya'ni word formation qanday bo'ladi? You can say Helen has three brothers, all of whom are married. Helen, Helen'ın işte akası yok, ukası var. Onların hepsi turmuş kurgan. Yani aileli manasında. All of whom, all of them de orada kelip de desegen bular. Yani man, brothers de orada whom kelip, solu bir çuvası var. Bize extra information bu. Yeah.
They asked me a lot of questions, most of which I couldn't answer. Ular menden juda ko'p savollar so'rashgan edi. Ularning ko'piga javob bera olmadim. Is the same way you can say. Yana ishlatishingiz mumkin ekan. Quyidagicha yasab qarang. Many of whom, none of which, some of whom, both of which, neither of whom, one of which. Bu faqat farqi bor ekan, whom boya aytganimiz uchun odamlarga, which bo'lsa narsalarga. Qoidasi o'zingizcha qolaveradi, faqat strukturada kelyapti bu yerda. Sal boshqacha bo'ldi. Martin tried on three jackets, none of which fitted him. Martin işte jaketini kiyib sinab ko'rdi. Try on degan kiyim kiyib sinab ko'rmoq magazinlarda. Kiyib sinab ko'rish uchun try on ishlatadi inglizlar. None of which ularning hech qaysi mos tushmadi unga. None of which, none of them da zasi. Which qo'yib ishlatadi. Narsa jaket to'niga which kerak. Zemni ham qo'ysak bo'ladi. Jaket to'niga uni which kerak, zemni ham qo'ysak bo'ladi. Two men, neither of whom I had seen before coming to the office. İki kişi ulardı ne unisini ne bunisini evvel kurgandı. Ular ofiske kirdi ne anasta. Ne neyse. You can also say cause of which yana mana yasalish. The name of which buran nasan sababı buran nasan ismi manasta. The house was damaged in a fire, the cause of which was never established. Uy olovda zarar ko'rgandi. Uni sababi hech qachon established, ya'ni oshkor qilinmadi ma'nosida. Which, not what. What ishlatmaysiz, which ishlatasiz. Study this example. Joe gets a job, this surprised everybody. Bu ikkita gap. Joe ishga ega bo'ldi. Bu hammani hayratga soldi. Joe got job which surprised everybody. Man relative clause bitta qilib ishlatdik. Job to'g'riga which man. What ishlatmaysiz bu yerda? In this example which the fact the job gets up get the job we use which not what in sentence like this. Quyidagi misollarda which which thing bo'libdi nima kelsa Joe ishga ega bo'ldi bo'lganlik fakti getting bo'ldi which we use which biz whichdan foydalanamiz quyidagi misollar kabi Sarah couldn't meet us which was a shame not what was a shame Sarah biz bilan uchrashmaydi ya'ni uchrashmasligi bir aybdir bir sharmandalikdir ma'nosida uchrashmasligi o'rniga which kerak what bilan z uchun 92-93 biz ko'rdik whatni gapni boshga keladi dedik Mana yangi mavzumuz unit 97 ing and even clause the woman talking to Tom the body injured in the accident the boy also xo'sh edili hamda ing li ya'ni gerundili clause qanday bo'ladi ya'ni ayol Tom bilan gaplashishga suhbatlashayotgan bola jarohat baxtsiz hodisada jarohat olgan ma'nosidagi bog'liq klauzlar ko'p chiqamiz. A clause is a part of a sentence. Mana clause nima deganimizda gapimizni bir bo'lagi. Some clause begin with ing, for example. Ba'zi klauzlar ing bilan boshlanadi, misol uchun. Who is a woman talking to Tom? Mana ing ni clause bo'ldi mana shu bo'ladi. Ana ayol kim? Tom bilan suhbatlashayotgan, ayotgan ma'nosini beradi asosan gapni boshidagi. Ayanjili suhbat ana clause the woman talking to Tom mana we use ing clause to say what somebody yoki something is or was doing at a particular time biz ing clause'dan foydalanamiz aytishimiz uchun biror narsa yoki biror kim ayni bir vaqtda nimani bajarayotganligini aytishimiz uchun Who is the woman talking to Tom? The woman is talking to Tom. Ana ayol kim? Tom bilan suhbatlashayotgan. Police investigating the crime are looking for the three men. Police are investigating the crime. Mana. Politsiya, ya'ni jinoyatni tergov qilayotgan. Politsiya 3ta erkakni qidirayapti. Politsiya mana qidirayapti, tergov qilayapti jinoyatni. Mana tushib qolgan. Bu
adashtirmaymiz, present continuous'ga aloqadorligi yo'q. Faqat bu endi closely sifatdosh desak ham bo'ladi. Sifatdosh o'zi asli aytgan ma'nosini beradi o'zbek tilidan. Who were those people waiting outside? They were waiting. Ana o odamlar kim? Tashqarida kutib turgan. You can also use an ing clause to say what happens all the time, not just at a particular time. Siz ing clause-ni butun bir vaqtda nima sodir bo'lganini aytganingizda yoki aytganingizda ishlatasiz. Mana not just at a particular, aynan bir vaqtda bo'lmasa ham, butun vaqt davomida nazar tutgan paytni aytayotgan, aynan bir vaqtda bo'lmasa. The road connecting the two villages is very narrow. The road connects the two villages. Yani yol ikkita qishloqni bog'lab turgan juda tor. Yol qaysiki bog'laydi ikkita qishloq. Turgan, ayotgan, yotgan ma'nosini beradi. The road buni qilin. I have a large room overlooking the garden. The room overlooks the garden. Meni katta xonam bor. Boqqa qarab turgan, ya'ni boqqa qarab turgan mana xona boqqa qarab turgan ma'nosida. Be some clauses begin with ing. Ba'zi ed, ba'zi clauses ed bilan tugaydi ekan. Mana injured by internet. The boy injured in the accident was taken to hospital. Mana bola baxtsiz hodisada jarohatlangan shifoxonaga olib ketildi. The boy injured is accident. Ed clause have a positive meaning, a passive meaning. Ed clause majhul ma'noga ega. Mana the boy injured is accident was taken. Bola bas hozirda jarohatlangan ma'nosi he was injured is accident. Was tushib qolgan bu yerda endi, lekin passivga ma'noni beradi, lekin passivga aloqasi yo'q. Mana shuni mana shu yasalish aynan mana idili clause hisoblanadi, sifatdosh hisoblanadi. George, ya'ni bunda sal majhullik bor idida. George showed me some pictures painted by his father. George ba'zi rasmlarni menga ko'rsatgan edi. Uni otasi tomonidan chizilgan. They were painted by his father. Majhullik bor ba'zi gapda. Injured, painted, used are past participle. Mana mana bular past participle, ya'ni natural fe'llar jadvalida 3-chi ustun bor edi-ku, o'tgan zamon sifatdoshlar. Ana shu deyapti mana. Biz ham o'tganmiz-ku, masalan to be bo'lsa to be, was, were, been. Natural fe'l bo'lsa injured bo'lar ekanmiz, injured, painted. Mana shunaqa past participle shakli. Most past participle ends in ed, ko'p mana ed bilan tugaydi, but many are irregular. Ammo ko'pchiligi natural fe'llarda mana stolen, made, mana steal edi, stolen, stolen bo'ladi. Make edi, made, made. Build edi, built, built. Chunki ustuni esizga tushgan bo'lsa natural fe'llar jadvalida. The police never found the money stolen in the robbery. Politsiya pulni hech qachon topa olmadi. Qaysi pul desak, o'g'irlikda o'g'irlangan. Most of the goods made in this factory are exported. Merchandise, mesela tovarlarni ko'pchiligi ya'ni zavodda yasaladigan, ya'ni qilib chiqariladigan tovarlarning ko'pchiligi chet elga eksport qilinadi ma'nosida. You can use there is a yoki there was etc. plus ing yoki ed. Siz mana shuna there is zero, there was bilan ishlatishingiz mumkin ekan, ing bilan ed. There was some children swimming in the river. Bir qancha bolalar bor dengizda, daryoda suzayotgan. Is there anybody waiting? Sizni biror kim kutib turibdimi ma'nosida. Sizni kutayotgan biror kim bormi ma'nosida. There was a big red car parked outside the house. Katta bir qizil mashina uyni tashqarisida parkovka qilingan. Majburlik bor edi-da baribir. We use left in this way with meaning not used still here. Yoki zeyr.
Biz liftten bu yolda faydalanmış. Pastdagi qarang. Mano not used ama hamon u yerda ma'nosini beradi lift. We have eaten nearly all the chocolates. Biz deyarli hamma shokoladlarni yeb bo'lgandik. There are only few left. Atigi bir nechtasi qolgandi. Ya'ni mana still they hali hamon bor ma'nosiga qiyin lift ishlatamiz. Yo'q endi leave edi-ku o'sha 3-chi past participle da left bo'ldi. Noto'g'ri fe'l bo'ldi. Uzugini bo'yibdi topasiz buni leave qilib. Endi testini ko'rib chiqamiz. There is a boy. Boy bo'lgani uchun xon ikkilanmasdan olamiz. Broke the window. Ana bitta bola bor. Qaysiki derazani sindirib qo'ydi. Bor edi mana there was da chunki bu yerda break bo'lgani uchun e'tibor berasiz. Bu ahamiyatsiz edi. There is a palace king lives bo'lgandan keyin palace saroy bo'lgandan keyin where joyga nisbatan qo'yilgan. Qurollar yashaydigan saroy mavjud. Ya'ni bu qurollar yashaydigan joydir, saroydir ma'nosi. They are the policemen cut the thief. Policemen bo'lgandan keyin who bo'ladi. Ya'ni mana politsiya kishilari ular o'g'rilarni ushladi ma'nosida. He gave him a watch. Unga soat berdi. Stop but after 2 days. Soat bo'lgandan keyin which bo'lish kerak edi, which yo'qmi, z qo'yib ketaveramiz. 2 kundan keyin uni to'xtatdi ma'nosi. Soatga nisbatan z qo'yildi. The red line is a pub. Red qizil sher bu pub nima desam. İçimlik xona, içimlik xona bo'lish kerak edi. Pub pivoxonami? Pub kafe mi? O'sha ingizlar nimadir de. Pub you met for a drink bo'lsa. Joyga nisbatan where C javob bo'ladi. Here are the letters arrived this morning. Letters ya'ni maktublar bo'lgani uchun which bo'ladi bu yerda. Mana bu yerda maktublar bor. Qaysiki bugun tongda yetib kelgan. This is a house I was born. House bo'lgandan keyin where bo'ladi. Bu uy men tug'ilgan ma'nosi. Where is the woman? Woman bo'lgandan keyin who bo'ladi. Hotel bo'lgandan keyin where bo'ladi. Mana mehmonxona qaysiki biz turgan juda qulay shinam edi. 10 I bought the couch in shop window bo'lsa. Men palto sotib oldim. Palto bo'lgandan keyin Z which bo'lmagani uchun Z qo'ydik. Are you as tall as your brother? Seni akang sendek uzunmi ma'nosida as bu yerda qanday tushib qolibdi mana bu testimiz o'rtada buni ham aytib ketaman mana qiyoslovchi as o'rtada oddiy sifat darajasi turadi as birgagina I doubt anybody knows how to solve the housing problem. Men shubhalandimki bu weather bo'ladi nimaga desak bu yerdan ko'ryapsiz what bo'lmaydi gapni boshida kelishi kerak chiqib ketadi bi ham bo'lmaydi bichdan oldin narsa bo'lishi kerak edi fe'l turibdi why yaqinroq lekin men shubhalandim nega hamma biladi bu man like what kabi bu close gapda kelmaydi odatda nima 50-60% holatlarda reason bor nimaga desak o'zbek tilidagi me'ni beradi yuklamani beradi ya'ni mana men shubhalandim anybody kimdir Turkiyadagi ya'ni housing problemni yechish qanday yechish ma'no qanday yechish qanday shu muammoga qanday barham topa olishni biladimi yo'qmi o'shani shubha qildim ma'nosida biladimi yo'qmi meni beradi o'zi undan keyin gapimiz ega kesimi turadi everybody ega naus kesim 13 still answer to you. Bu hamon answer to mavhum ma'nosida mana who first reported mana bu mana shu D bo'ladi. When they come bular bo'lmaydi. He is really guilty. Mana bu B umuman bo'lmaydi chunki u o'zini juda aybdor his qildi. U keyingi gapimizda nima yana kesim kelib qolgan. Is u bu mavhumdir ma'nosida bu close gapga umuman aloqasi yo'q why did they lose the match
Ayam yakın gelirken mi? Ege onar saat mi? Ha yo yo yo'qotish gani bu asal nima g'alatiroq bo'libdi deb bo'libdi. Who first report aloni kim xabar berdi yani bergan edi o'sha noma'lum bo'libdi. Who first fire'ga nisbatan da fire is still uncertain. Manoga nisbatan is bor ki keyin kesilmas undan oldin e'ga nisbatan nerda z'da yoki which'ni qo'yishsangiz bo'lar deb tashlab ketgan to'ldiruvchi bo'lganligi uchun mana mavzularda o'tdik to'ldiruvchi bo'lsa fire to'ldiruvchi bo'lsa orqasidan close'ni xohlang qo'ying xohlang qo'ymang ma'nosida mech endi bu umuman gugurt ma'nosida u noto'g'rida deb bo'ladi fire'ga nisbatan 14 next was lost in general uproar ma'nosida bu ajoyib bo'ladi. Speaker nimaniki aytgan bo'lsa, umumiy shovqin suronda nima deysan? Yo'qolib ketdi, ya'ni eshitilmadi ma'nosida. 15 no one doubts it. Hech kim shubhalanmadiki. Javob A bilan A noto'g'ri, gapni boshida kelishlik kerak klovuzda. Y ham noto'g'ri. B bilan D to'g'ri keladi-ku, zamon to'g'ri kelmay qoladi D-niki. Chunki doubt o'tkazon bo'lgani uchun B javob bo'ladi. Mana was bor. Hech kim shubhalanmadi. Nimagaki? Qaysigaki? Uni ishonchidagi samimiylikka. Was sincere. Sincere samimiylik degan. He didn't even apologize. U hattoki uzr so'ramadi. This made her really angry. Bu uni juda jahlini chiqardi. Bo'ldi boya o'tdik mana javob deb bo'ladi. Mana there isn't, why there isn't, is deb o'tdik sizlar bilan o'sha bo'ladi. A bilan bu umuman bo'lmaydi. S sal to'g'ri kelishi mumkin, lekin unaqa narsani biz ko'rmadik. D javob bo'ladi. On in entering the restaurant, I immediately realized it. Ha mana. Restoranga kiraverishda men darhol anglab yetdimki. Javob C bo'ladi. Chunki mana faktni anglab yetdim. Nima qaysiki fakt qaysiki? Mana what's up bo'ladi. Uni mash nima mashhurligini sababi nimaligini yotibdi bu zamirda. Why was it bo'lmaydi bunaqa narsa yo'q. How is it ham bo'lmaydi chunki bu yerda realize it bor. A bilan S bilan de to'g'ri kelardi. Why it was endi ham to'g'ri kelar ekan, lekin C ko'proq muqobil variant. I am looking for something with IQ. Ha, bo'ldi. Something bo'lgandan keyin which bo'ladi. Men biror narsani qidiryapman, qaysiki board doskani tozala oladigan. Viz bilan beri chalkashtirgan. Javobi mana with which bo'ladi. Best is riding horses. Bu bir javob bo'ladi. Mana Z u yoqtiradigan narsa ot uchishdir ma'nosida. S bilan de umuman to'g'ri kelmaydi. A bilan B to'g'ri keladi, lekin mana clause bo'lgani uchun Z ishlatamiz. Men works good receive high wages. Bu baya o'tdik mana D javob bo'ladi. Men kishi whose work mana uni
uni ishi yuqori maosh qabul qilishi ma'nosida.